Bolalarda ko'p uchraydigan holatlar dudug'lanish bilan bog'langan. Nima degan dudug'lanish? Bu nutqning nosozligi. Ya'ni farzandingiz 4 yoshgacha, 5 yoshgacha, 7 yoshgacha yaxshi gapirib kelgan, lekin bir payt u cho'chigan, qo'rqqan, ko'plar qorong'idan qo'rqadi yoki itdan qo'rqadi. Qanaqadir shu holatlar bo'ladi, stressivoy holatlar. O'shaning uchun nutqi birdaniga dudug'lanib qoladi va bu holatlarni albatta nevrolog bilan o'tkazish kerak. Nafaqat logoped. Albatta logopedni bu yerda logopedik korreksiyani ahamiyati juda ham katta. Lekin nevrolog medikamentoz davo beradi va qolaversa dudug'lanish holatlarida mikrotokli refleksoterapiya degan usul katta yordam beradi. Chunki ushbu usul orqali nuqtali davo o'tkazish mumkin. Ya'ni bosh miyadagi nutq markazlariga tegishli davo o'tkazish mumkin. Bu terapevtik davo. Ushbu davo usuli medikamentoz korreksiya bilan o'tkaziladi.